Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan difference between two and two, ya'ni two bilan two ni o'rtasidagi farqni o'rganamiz. Two degani two o'zi preposition, predlog bo'lib keladi. Mana gaplarda ko'rsak bo'ladi. She stood up and walked to the window. U turdi-da, o'rnidan turdi-da, oyna tomon yurib ketdi. He sent presents to the children. U bolalarga sovg'alar ulashadi, sovg'alar yuboradi. Endi ikkinchi ma'nosi, ikkinchi kelish formasi bu infinitive fe'lli infinitive shaklida ham keladi. To. Hozir to haqida gaplashamiz. It was starting to rain. O'sha payt yomg'ir yog'ishni boshlayotgan edi. Xo'p, are you ready to start? Sen boshlashga tayyormisan? Ya'ni bu infinitive shaklida kelishiga misolli. Xo'p, to'ni tushundik-a? Endi to, ya'ni nima ma'noda keladi? To desa, ham, shuningdek degan ma'noda keladi. Bu birinchisi. I'm feeling hungry. Deyapti. Men ochman. Och o'zimni juda ham och his qilyapman. Och qab ketdim, deyapti. Me too, ya'ni men ham, deyapti. He was a teacher too. U ham o'qituvchi edi. Ya'ni ham degan ma'noda kelyapti. Yoki shuningdek. Conveys the idea of an access. Ya'ni o'sha biror-bir g'oyani, biror-bir fikrni bo'rttiribroq yoki bo'lmasa kuchaytiribroq juda degan ma'noda keladi. The house is too expensive. Ya'ni uy juda qimmat yoki o'ta qimmat. O'ta juda desanglar ham bo'ladi. I ate too quickly and got hiccups. Men juda ham tez yebordim va keyin hiqichoq tutib qoldi meni, deyapti. Tez ovqatlanib olgan i hiqichoq tutib qolgan. Shu yerda o'ta tez yoki juda tez deb tarjima qilamiz. Shunaqa qilib bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.